Bu qizni qo'yib yubor. Unday demang, o'tinaman. Qo'yib yubor. Yasholmayman. Meni tashlab ketganingizdan so'ng sizni yo'qligingizni faqat bir kishi menga sezdirmadi. Shuning uchun uni hammadan qizg'andim. Atrofini devor bilan qurshadim. Uni qo'l oyog'iga kishan soldim. Qo'yib yubormadim. Meni tashlab ketmasligi uchun. Chunki uni juda yaxshi ko'raman. U meni sevmasa ham mayli, men sevaman-ku dedim. Uni telbalarcha sevaman. Juda qattiq sevaman. Men muhabbatim ikkovimizga ham yetadi dedim. U sevmasa ham mayli. U ketib qolsa, usiz men qanday yashashimni ham bilmayman. U ketsa o'lib qolaman. Bu xastalik meni o'ldiradi. Unday demang.